Noor televizionining hurmatli ko'ruvchilari salom. Bugun yakshanba, 1394-yil, Saraton oyining 14-si va melodiy 2015-yil, Julay oyining 5-si. Yangiliklar qisqa satrda. Yalrez ulusvolikda bo'lgan qonli hodisani tekshirish uchun jumhurlik yasati tomonidan hay'atning tayin etilishi. Bir qator tashqi shirkatlarning moliy fasodga botganligi uchun qoralanishi va Eronning G'arb bilan jomi shaklida hastagi kelishlarga yetish uchun xursandchilik bildirishi. Men Muhammad Shukr Ortosh o'zbekcha xabarlar bilan sizlar xizmatlaringizda. Jumhur rais G'ani Maydonvardagi viloyati Jalrez ulusvolikda bo'lgan xavfsizlik vaziyatini tekshirish uchun bir hay'atni tayin qilgan. Jumhurlik saroyidan chiqqan bir xabarnoma asosida kelishcha ushbu hay'at Maydonvardagi viloyati Jalrez ulusvolikda safar qilishi mumkin. Xabarnoma asosida Jumhur rais tayin etilgan hay'atga farmon bergan kim vaziyatning Maydonvardagi viloyati mahalliy rasmlarini yordamchiligi bilan tekshirib Jumhurlik riyosatiga guzorish bersinlar. Bu ayni holda kim o'tgan hafta panjshanba kuni toliblar Bomiyon va Maydon shahr aro qatnov yo'lda bo'lgan polis postalarida hujum uyushtirib polisning 30 askarlarini shahid qilganlar. Ushbu hodisa ulkada ulusning og'ir qarshiliklari bilan birga bo'lgan. Ushbu hodisa to'g'risida bugun majlis a'zolari ushbu majlis eshiklarini yopib qo'ygan. Ichkarida bo'lgan bir qator soxtimoni va logistika shirkatlari bir qator tashqi shirkatlarning moliy fasodga botganligi uchun qoralaydi. Ushbu shirkatlar mas'ullarining aytishicha tashqi shirkatlar xususan Amerika va Turkiya shirkatlari 100 milliondan ortiq dollarlarni g'orat qilganlar. Ichki zarar ko'rgan shirkatlar ushbu to'g'rida ularning istaklariga yetish uchun bir komissiyaning tashkil etilishini so'raganlar. Afg'onistonda zarar ko'rgan 50dan ortiq ichki soxtimoni va logistika shirkatlari Amerika va Turkiya shirkatlari tomonidan zarar ko'rganlar. Yakshanba kuni ulka iqtisod vazirligida bir qatorlar yig'ilib e'tiroz qilganlar. Ushbu shirkatlar mas'ullarining aytishicha 4 yil bo'ladiki seslarini chiqaradilar, biroq hukumatim mas'ullari ushbu to'g'rida hech qanday musbat javob qaytarmaganlar. Ushbu shirkatlar mas'ullarining aytishicha tashqi shirkatlar xususan Amerika va Turkiya shirkatlari 100 milliondan ortiq dollarni g'orat qilganlar. Boshqa tomondan zarar ko'rgan shirkatlar Sigor idorasidan tanqid qilib aytishlaricha, ushbu idoraning barcha guzorishlari yolg'on bo'lgan. Ularning bavorlari asosida ushbu idora Afg'oniston shaxslari asosida tavhin qiladi. Imroz shirkatlar xorijiy va bahonalar muxtalif beshtar az 100 million dollar sarmoya mardum Afg'oniston با یک نوع فریب و چل و بعض بهانه های مختلف نمیخواهد که پرداخت بکنه و سال 2014 را بهانه گرفتن. افغانستان حکومت و دی افغانستان مخکنه داره چی تروس پوری هم دوام لری ده دی اندغو دی همدغو اشخاص و سره مافیا و سره یو زای دی افغانستان که حکومت شروع کرده. داغه که محاکم دی، هغه که چارانواله دی، که هغه پولیس دی، که هغه اردو دی، یو ځای دوی ټول یو مافیایی گروه یو حلقه راغلله په افغانستان کې حاکمه شوې ده. اجرات سیگار در مقابل ما از نامش، ما شما باید امو میگن نامش کلان و دیش و ایران، اون هم در یک چیزه است. به هیچ بدرد نمیخوره، نامش بسیار کلان است ولی اجراتش ما که فکر میکنم در قبال ما کار نکردن، ما فکر میکنم که در هیچ جای شاید واقعیت نباشه. انش حالده ایچکی زرار کرگن شرکتلار اوش به طورده اولارنین استکلارگه ایتیش چون بر کمیسونین تشکیلتلشنی سورایدلار. اوش به شرکت مسئولار بر قطنامه صادر قلب آگراندرشلار چه اولارنین استکلارگه مثبت جواب قیترمسلار مدنی اعتراضلارگه قول اروشلار ممکن. کمیسون در قدم نخست باید سفرهای ایالات متحده امریکا، کشور ترکیه و مسئولین کورپسا مجبور سازند تا شرکت‌های متخطی امریکایی و ترکیشان را غرض تصفیه حسابات احضار تا پول‌های ربوده شده شرکت‌های افغانی را بپردازند. شرکت‌های متضرر مصمم هستند در صورتی که به حل مشکلاتشان به صورت جدی پرداخته نشود و پول‌های طلب آنها از جانب بخش انجینری قوای نظامی امریکا و شرکایشان پرداخته نشود به برنامه‌های تحسن و تظاهرات مدنی وسیع‌تر ادامه خواهند داد. Bu ayni holda kim Afg'oniston ulusi soxtimoni projalarda fasodning borligidan shikoyat qilib, aytishlaricha bir qator projalar necha qo'l qarordod bo'lishi bilan
qo'yish shaklida ishlanadi. Kopisa viloyatining Hissayaval Kuston Ulusvorligining shirkat bozorida roketning tushishi bilan 3 oddiy aholi yaralangan. Kopisa viloyati Hissay avval Ulusvorligining davlati mas'ullarini aytishicha, ushbu roketlar o'tgan kuni asr chog'i ushbu Ulusvorligining milliy amniyat hamda plus qo'mondonligining 100 metrligida surat topgan. Kopisa viloyati Hissayaval Ulusvori Abdul Fattoh Shafiq aytgan kim, belli bo'lmagan ushbu hamla hadafi qaysi bir idorada bo'lganligi aniqlanmagan. Nangarhor viloyatida bo'lgan bir havoiy hujumda 12 qarshi qurolli qatl etilgan. 201 Selob qo'lordusining matbuot mas'uli Namon Xotifining videolariga aytishicha, ushbu hodisa o'tgan kechqurun ushbu viloyatning G'anixel tumanida yuz bergan. Xotifiy janoblarining aytishicha, ushbu qarshilar tolbar guruhiga tegishli bo'lib, ularning ichida bir qator Pokistonning tolbari ham shomil bo'lgan. Samangon viloyati xavfsizlik mas'ullarining aytishicha, qurolli o'g'rilar ushbu viloyatning Ruydu obulusvoligida 3 musofirning qatl qilib, boshqa bir tasni yarador qilgan. Samangon plus qo'mondoni Mas'ud Boqir aytgan kim, ushbu musofirlar o'tgan kecha Ruydu obulusvoligidan markaz tomon harakatda bo'lgan ekan, qurolli o'g'rilar ularning ustiga hujum uyushtirgan. Janob Mas'udga ko'ra, qurolli o'g'rilar mantiqdan qochib ketgan, biroq plus ularning tutqinga olishlari uchun talashda bo'lgan. Herot viloyatida bir quduqning tushib ketishi bilan ota va ikki o'g'ilni jonini olgan. Herot viloyati kasalxona mas'ullarining aytishicha, ushbu hodisa Herot shahrining 5-chi nohiyasida yuz bergan. Herot kasalxona so'zchisi Muhammad Rafiq Sherzayning aytishicha, ushbu hodisa ayni paytda yuz bergan kim, ushbu ota va bolalar quduqning qozishga masruf ekanlar. Unga ko'ra, ushbu 3 kishi nafarning jasadlari o'tgan kun asr chog'i kasalxonada intiqol berilgan. Afg'onistonda bo'lgan Amerikaning sobiq elchisi ushbu ulkaning turli mantiqlarda Doish guruhining huzuridan xavotirlik bildirgan. U ushbu guruhning faoliyatlarini Afg'onistonda xatarli deb ta'kid qilgan kim, Afg'oniston hukumatı uning sheriklari Amerika rahbarligi bilan Doish guruhining jiddiy ushlasalar, Afg'onistonda ushbu tadbirga muborada qilish uchun dunyo e'tilofi yordamchilik qilsin. Doish guruhi 1 yil oldin Iroq va Suriyada bosh ko'tarib qisqa paytlarga ushbu ulkalarning turli bo'limlarida yo'l topgan. Biroq ushbu kun Doish guruhining faoliyat hamda huzurlari Afg'onistonda medialar tomonidan eshitiladi. Siyosiy va g'ayri-siyosiy mahfillarning so'zlari bo'lib qolgan. Xavfsizlik maqomlari ham qabul qiladiki, Doish Afg'onistonda askar olishlari uchun urinmoqda. Afg'onistonda bo'lgan Amerikaning sobiq elchisi ushbu ulkaning turli mantiqlarida Doish guruhining huzuridan xavotirlik bildirgan. U ushbu guruhning faoliyatlarini Afg'onistonda xatarli deb ta'kid qilgan kim, Afg'oniston hukumatı uning sheriklari Amerika rahbarligi bilan Doishning jiddiy ushlasalar, Afg'onistonda bo'lgan Amerikaning sobiq elchisi ushbu ulkaning turli mantiqlarida Doish guruhining faoliyat qilishlarini mantiqa ulkalari uchun jiddiy xatar bo'lganligini aytib ta'kidladi kim, ushbu guruh yuzma-yuzda mushtarak shaklda muvozanat qilishi ularning suqut qilishiga yordamchilik qiladi. U shuningdek Afg'oniston hukumatı uning sheriklari Amerika rahbarligi bilan Doishning jiddiy ushlasalar, Afg'onistonda ushbu tahdidga muvozanat qilish uchun dunyo e'tilofi ham yordamchilik qilsin. Ana shu hozir Doish guruhi toliblar bilan to'qnashuvlari uchun shug'ullangan va hozirga qadar ko'pincha toliblarning Nangarhor viloyatida boshlarini kesib, bir qatorlarni ham uylarini kuydirganlar. Ana shu bilan xavfsizlik maqomlarining aytishicha, barcha turli guruhlari, u jumladan tolib va Doish bilan amaliyot qilishlari ularning hadaflari bo'lgan. Xavfsizlik kuchlarining ushbu guruhlar bilan urush qilishlari uchun kuchi bo'lgan. Amerika ana shu holda Afg'oniston Doish guruhining faoliyatlaridan xavotirlik bildiradi kim, yangidan Hind ulkasi Afg'oniston Doish guruhining faoliyatlaridan xavotirlik bildirib, uning mantiqa ulkalari uchun jiddiy xatar bo'lganligini aytgan. Tashqi yangiliklar. Eronning atomiy muzokara qiluvchilarining buyuk a'zolaridan biri Abbos Iroqchining aytishicha, jami hastayi tavofiqqa yetishgandan so'ng tavofiq kuni Yevropa ittihodiyasi Amerika Milliy xavfsizlik kengashining barcha moliy va iqtisodiy tahrimlari bir joyda lag'v bo'ladi.
Iroqchi janoblari shanba kechasi va yana atomiy muzokaraning yo'lga qo'yilish mahalli va kelishuvning matnlarini nihoyiy bo'lish uchun kelajak 2 kun ichida xabar berib aytishcha hech payt o'tgan muzokaralarning turli yutuqliklar bilan surat topmagan. Iroqchi janoblari bir televizion bilan bo'lgan so'zlarda aytganki, Eronning ayni paytda tahdidlarni ijro qilishi va Eron xalqaro tahrimlarini lag'v bo'lishi uchun istaklari muzokaralar jarayonida xususan fani muammosi bo'lib qoladi. Bu ayni holdagi muayyanda bo'lgan diplomatlardan naql bo'lib guzorish bo'lishcha Eron va dunyoning ishbilar temlari so'nggi tavofiqning oldin yozishlariga yetish bo'lganlar. Va so'nggi xabar, Amerikaning eski tashqi ishlar vaziri Hillary Clinton Chinning davlatiy itlodlarini o'g'irlanishi hamda savdogarlik asrorlari uchun qoralagan. Xonim Clinton Amerika Jumhurlik riyosatining nomzodi bo'lgan o'z so'zlarida Chinning qoralagan kim ushbu ulka talosh qiladi har bir tariq bilan bo'lsa Amerikada itlodi shaklini nufuz qilsa. Xonim Clinton New Hishmorda saylovlar borasida so'zlarida aytgan Chin itlodi bilan ushbu ulkaning mudofaa vazirligi bilan yordamchilik qiladi va shuningdek Amerikaning ko'pincha davlatiy itlodlarni o'z qo'lida yutuqliga erishish uchun sirqat qilgan. Hillary Clintonning shuningdek aytgan Chinning harbiy kuchlari tezlik bilan rishta bo'lgan va ushbu ulka harbiylar ta'sislarini qurish uchun masruf bo'lgan to Amerikada bo'lgan hampaymon ulkalarining tahdid qilsa. Hurmatli ko'ruvchilar, ushbu soat xabarlar ana shulardan iborat edi. Yana ko'rishguncha xayr, aman qolingizlar.